Xo'p, bundan tashqari bular спортивка larimizdan ham bor. Bemalol kelaverasizlar. 45 ming so'mdan sifatlar вообще четкий narxlarda. Bemalol bulardan olib ketsanglar bo'ladi. Xudilarimizdan ham bor. И keyin больной xalatlar, больной xalatlarimizdan ham bor. Har xillardan, mana, tanlaganinglar kelib, ichlari moqali, mana shunaqa начёс ligi qalinlarlilardan ham bor. Bulardan bor. Домашний тапочка larda xillaridan bor. И keyin bo'lishlar keldi, o'rtoqlar. Maza qilib kelib olib ketib olsanglar bo'ladi. Xo'p, bularni ham narxini yana ham shkal qilib qo'yganmiz, bilasizlar. 70 mingga 65 ming qilib qo'yganmiz. Maza qilib kelib olib ketib olsanglar bo'ladi bulardan ham. 70 ming dona narxi, оптом narxi 65 ming so'mdan. Bemalol kelaverasizlar. Bulardan bor. Барашка lar, одеял lar, momiqlar, и keyin постель larimiz ham turli tumanidan bor, o'rtoqlar. Har xillardan maza qilib ketasizlar. Обувь larni turlaridan tushirib yuborganman sizlar uchun. Обувь ni мужской lar, женский lar, har xil обувь larni olib kelib qo'yganmiz. Ich kiyimlarni ham shikolat.